akalar, bir kun qarzlarimiz uziladi. Bir kun bu chekib turgan dardlarimizga Alloh shifo beradi, sog'liqni qaytarib beradi. Bir kun yurishmay qolgan ishlarimiz yana yurishib, yana omad kelishni boshlaydi. Sinovli holatlar bo'lib qoladi, qarz olib bandan ko'chaga chiqolmay qoladi, bemor bo'lib boshini ko'tara olmay qoladi, yurib turgan ishi yurishmay qoladi. Sinovda bular. Shu holatda bandaga bitta ne'mat. Yoningizdagi odamlar kimligini bilib olasiz. Omad kelib turganda yoningizda parvonalar ko'p bo'ladi. Omad ketgandan keyin xuddi qo'lda kirida ichib ketib qoladi. Ayrim soxta insonlar. Sog'lig'ingizda ja parvona bo'lib ertamandan kechgacha yoningizda yurgan odamlar bemor bo'lsangiz yoningizga yaqinlashgisi kelmay qoladi. Qarz olib bir do'sti deb Xudo uchun do'sti deb ozgina yordam qilib pul yo'q deydi. Ammo o'zi yangi telefonlar ishlataveradi, yangi mashinalar minaveradi, 3 marta umraga borib kelaveradi, pul yo'q. Ish bitmay qoladi, qarzlar uzilmay qoladi. Bemorlar albatta bir shifosini topadi bir kun. Alloh taqdir qilganmiz. Lekin yoningizda insonlarda qanaqaligini bilib olganingiz sizning yutug'ingizda bo'ladi. Umringizni ortiqcha umringizni o'shalarga sarflamasligingizni Xudo taolo bir ko'rsatib qo'ygan. Bu nima uchun desangiz, bu ham Allohning ne'matida. Bandan bilgan yoningda turganlar qanaqaligini, faqat menga suyangin, faqat menga tayangin degan bir hikmati bo'ladi o'zi.